Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Bu qismga Cobalt, Gentra, Lacetti, Nexus 3 lardan video qilib tayyorlaganmiz. Like bosamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Variantga chiqadigan, bank orqali chiqadiganlardan olganmiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha kommentariyga o'z fikringizni qo'yishingiz mumkin. Qo'qon mashina bozoridan hamma mashinadan olyapmiz, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, like bosamiz. Bozor avjida. Yerda 2018 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt ishqibozlariga mana ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Mashina mexaniki. Xo'p, diska balonlar qo'yib bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. Metanmi, propanmi bu, aka? 48 talik 4-chi pagalini propan joylashtirilgan ekan, akalar. Xo'p, mashinaning holati. Salonga keladigan bo'lsak, pozitsiyasi birmi buni? Ha, bir aka. Chexol, polik, monitor. Xo'p. Qancha yurgan? 192 000. 4-chi pakalini. Xo'p, oldini ko'rsatamiz. Turunchi pakalini metan bor, motor holatimiz ABS, kondisioner yo'q bunda. Nimagaki pozitsiyasi birda buni. Stoplari mana orqalari. Nechi pul deyapsiz aka narxini? 9000 aka. 9000 kami bor. Variant yo'lichi. Ishtirganmi? Boho qilishmadimi? Yo'q, qilishingiz keldi. Xo'p, telefon nomeringiz? 33-lik 561 0700. Generalnichi beramizmi? Beramiz. Beriladi. Dehqon ekan. Dehqonchilik. Bozoringizni bersin. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidka e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning. Video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Mexanikasim bu aka? 19:20. Xo'p, mexanika do'stlar. Xo'p, qancha yurgan bu aka? 28 000 km yurgan. Xo'p, Cobalt ishqibozlariga mana ko'rishingiz mumkin. Hech qancha yurmadi. Benzindami? Benzinda. Balonlarga keladigan bo'lsak, holati. Xo'p, salonlarni ko'rasizlar. Salon holatlarimiz, chexol, poliklari. Xo'p, 28 ming yuribdi mashinachi. Gap yo'q. Salon holatlarimiz. Mashina benzinda ekan. Chexollarga da bo'lgan, polik tashab bo'lgan. Zapaskalari tushmagandir? Zapaskasi. Gulni ham olib, pechatlar hamma jojo. Ha. O'zim Rossiyada ishlayman, aka bor. Ha. Deganda minnalardi. Turganda uyda endi bu? Nechi pul aka buning narxi? 11.5 kami bor. Xo'p, kelishtiramiz. Variant yo'llarichi. Nima uchun biz dehqonga yo'lda kelishib? Beraveramiz-a? Bir 5-6 puli bor chiqa oladimi? Yo'q. Ko'proqmi? Bo'lmasa 1-2-3 ming yetmasa yo'l qo'yib berar ekanmi? Dehqonlarga bo'la oladi. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 91-lik 141 24 44 raqamlariga aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Baho berishgani bo'ldimi? Ko'rib ketishyaptimi? Bo'laveradi, ko'rib ketishyapti ekan. Mexanikasidan mana dehqonadan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, vatandoshlar bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar mana. Cobalt ishqibozlari. Ha, bo'lsa qachon kelasan joying?
Akalar Cobalt ishqibozlariga 13-midagi yili? 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Benzinami gazmi bu? Gaz bu, pakelingdan gaz. 4-chi pakelingda metanmi? 22 da qo'yilgan gaz. O, 22-chi yilda qo'yilgan. Mexanika do'stlar. 3-chi pozitsiya. Qancha yurgan bu? 258 ming yurgan. Xo'p. Chexol akalar bo'lik. Salon holatlarimiz. Pakelini ekan 4-chi. Gazlari ham. Xo'p, zapaskalari, damkirat, balon kluch, metan qozonlari. Aka, toza dizda kiraskan? Kiraskasi bor, aka. Yo'l qirilgan etkani sepilgan, atak udar bo'lib, almashib. Udar kaltagi yo'q, qirilgan etkaniga sachilgan. Motoriyali kluch tuymaga. Aha. To'tta balon yangi. Qancha deyapsiz narxi? Narxi 7.5 ni kelishadi. 7.5 kami bor. Variant qilib beramizmi aka? Faqat naqdmi? Barter yo'llari bor. Nomeringiz 91-lik 683 29 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersa. Hurmatli obunachilar, Cobalt ishqibozlariga, xo'p. 2013-mida? Yili? Avtomat korobka 2013 150 ming kilometr yurgan. ABS, konditsioner. Sotsi zarariga sotmaymanda. Kiraskalarichi aka? Kiraskasi burchakda bor. Mana bitta ozgina tetmocha bor. Kirillodami? Yo'q, mana bitta. Mana tashqari yonmasdan. Shu yerda? Tetno bor. 150 ming kilometr yurgan. Salonga keladigan bo'lsak, salon holatlarimiz xo'p ko'rishingiz mumkin. Mashina avtomat 150 ming yuribdi mashina. Zapaskaga tushmagan. Metanlari bor. Ha, metan ham yo'q. Zapaskalari bor. Qancha deyapsiz aka buni? 9.5 kami bor. 9.5 kami bor. Kelishtiramiz. Variant yo'lichi? Yo'q, variant yo'q. Naqdmi? Ha, naqd. I qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? Sir bo'lmasa. Bozor hali nima bo'lgan? O'tgan bozor qilishmadimi? Yo'q, o'tgan bozor olib chiqqanmiz. Chiqmadimiz. Yangi qo'ygan. Xo'p, kelishtiramiz. Nomeringiz? 91-lik. 91-lik? 286. 286. 4011. 4011 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, xo'p, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt ishqibozlariga mana avtomat ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Kiraskalari bormi aka? Toza aka. Toza kiraska. Yurgani qancha ekan? 148 ming. Avtomat mashina 148 ming yurgan, polik tashab bo'lgan. Metan bor. Xo'p, metanlari bor ekan. Salon holatlarimiz. Balonlar yangi ekan. Xo'p. Metanlari bor, a? Metanlari bor aka. 4-chi pakelingdami? 3-chi pakelingdan. 3-chi pakelingdan. Nechta pul endi buning narxi? 10700 aka. 10700 kami bor. Ko'pda yumshoq balon, gaz, poliga. Polik. Hamma yo'g'i bor. Tayyor. Balonlar ham yangi. Yangi qo'p qo'yilibdi. I bermaganingiz chi naqdga? Naqdga bermaganimiz 10200 ga bermaydi aka. 10200 dollarga bermayapsa hozirda. Nomeringiz chi aka? 91-lik. 91-lik? 697. 67. 67 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin akalar. Bozoringizni bersak aka. Generalni davernis bera olamizmi? Beriladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Cobalt ishqibozlariga 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomat aka? Ha, avtomat. Kiraskalarichi? Top toza deb aytib o'tishyapti. Yurgani qancha? 100 ming kilometr yuribdi akalar.
Ha, mashinani holati mana. Cobalt diskvozlariga. Ha, balonlarga keladigan bo'lsa, holati. Salonlarni qulupagan mashina. Chexol poliglar qilib bo'lgan. Benzinmi, gazmi bu? Gazi bor. Salon. Bagaj dizpasi. Mana yerda buni qo'yib ketdimki, mana keyin mashina qo'yamiz. Kesin qo'yib qo'yibsizlar. Biz o'tmaymiz sizlar tomonga. Bilamizki, bu sizlar deydi. Pakelini ekana? Metan. O'zanda bitta joyimiz bor, undagi narx eshitdim. Nechi pul aka buning narxi? Bu 11200 dollar kamini qilib beramiz. Variant to'llari chi? Kelishamiz. Bank kelishamizmi? Kelishamiz. Naqdga qanchaga bermayapsiz shtirga? Naqdga 10900 beraman. 10900 dollarga bermayapsan hozirda. Nomeringiz? 97-lik. 966. 67-67. 67-67 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin akalar. Xo'p, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Pulimi bu aka? Ha, sana. 2018 yil. Qancha yurgan bu? 120. 120 ming yurgan. Kraskalari? Kraskasi ham nariga. Mana shu orqadami? Bir qarich petnosi bor. Qolgan joylari toza. Xo'p. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Benzinami, gazi bormi? Gazlari bor. Gentra shkvozlariga mana do'stlar. Gazlari ham bor ekan. Salon keladigan bo'lsak, poli chexollar qilib bo'lgan avtomat. Salon holatlarimiz. Bagajlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Metan ustalik. Metan oddiymi? Turuncha. Nechi pul aka buning narxi? 11 kami bor. Variant yo'llar 120 ming. Bank yo'q aka, bank orqali kelishamiz. Baho qilishmayaptimi? Endi birinchi bozor. Birinchi bozor. Telefon nomeringiz? 90-lik 231 1807 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Gen beramizmi so'rab qolsa? Ha, beramiz, boshqa nomer yetib qolmadi. Ha, bu yetib qolmadi. Bo'laveradi. Nechi yil buni? 18-19 Gentra fullmi bu aka? Ha, full aka. Hamma yo'g'i bor-a? Xo'p, metani chi? Metani bor aka. Metani ham bor do'stlar. Oddiy metan? Oddiy. Oddiyga. Kraskalari? Kraskalari toza. Toza kraska. Balonlar holati yumshoq. Yaxshi. Yurgani qancha? 277 ming yuribdi mashina. Lekin yurganiga nisbatan mashina tetigancha. Yaxshi? Zo'r. Qo'llaringizda tashab bo'lgan. Video registrator, buk, ABS, konditsioner, hamma jihozlari bor. 19-da edi. 18-19. Metan bor akalar. Zapaskalari ham bor ekan. Bor, bor. Bu narx qancha? Buni 11200 dan tushib beramiz, lekin. 11200 dollar tushib beriladi. A qanchaga bermayapsiz bu naqdga? Buni hali savdo bo'lgan yo'q. Baho qilishmadim. Kraskasi? Kraska toza. Toza. Telefon yurganiga nisbatan qanchasi? 90-lik. 90-lik? 406. 406. 0766. 0766 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin akalar. Mashinani holati mana. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Gentra'ni 17-sidan minaman degan obunachilarimizga, xo'p, 2017 yilda ishlab chiqarilgan Gentra'miz mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, qiziquvchilari bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Chiroyli qilib sizlarga hozir obzor qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mashinani holati akalar. Xo'p. Kraskasi bormi aka? Petno bor orqa qanotda. Orqa qanotda petnosi bor ekan. O'tdi. Nima degan?
4-chi paketini metan gazlari, ABS, kondisioner, 100 litrlari mana. Balonlarga keladigan bo'lsak, archa balon. Ostingizga chiqqan salonlari. Xo'p, salon holatlarimiz, chexollar kojinni qilib bo'lgan. Aha. Xo'p, fulidan akalar Pioneer magnetofon. Yurgani qancha buni? 223 000 km yurgan. Xo'p, salonni ko'rib ko'rasizlar. Metan 4-chi paketlar akalar. Zapaskalari bor. Damkrat. Hamma yo'q bor ekan. Nech pul deyapsiz buni aka? 10.5 ming deyapman kam. 10.5 kami bor. Variant yo'llarga ham kelishamiz. Hozir stop. Yo'q, naqqa. Oldi farasi ham hali qimmatidan yaxshisi. Oldilar ha? Faralar. Vizgar pult. Video registrator. Navrotlari bor. I, naqdga qanchaga bermayapsiz? 9000 qilishdi. 9000 ga bermayapsiz hozirda. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 860 0079 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersan aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Gentra chiq ovozlari. Kelinet aka buni. 2015 aka. 2015 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, hurmatli obunachilar. Gentra da bu aka. Gentra 2 euro avtomat. Metani bormi? Metani bor aka. Metanlarigacha bor. Kraska toza. Kraska tozami? Kraskalari toza. Mana Gentra shkozlariga. Xo'p. Avtomat aka 2 euro. Hamma yo'q bor aka. Kondisioner, ABS, metan, motor holatimiz. Salonga keladigan bo'lsak, salon holatlarimiz avtomat. Mashinani holati mana. Metan 100 talik. Zapaska. Nechi pul aka buning narxi? 8.5 aka. 8.5 kami bor. 8.5. Kelishtiramiz a? Variant yo'llari-chi, bank, barter. Variant qilaveramiz aka. Qancha puli borga? 3000, 4000 puli borga variant qilaveramiz. 3000 borga qancha muddatga beramiz? Beraveramiz, 4 oy, 5 oyga ham beraveramiz. 4 oy, 5 oyga kelishamiz a, aka, xudo xolasa. Dokumentlari bexijolat tur a? Dokumentlari bexijolat. Xolasa o'tkazib olishadi, xolasa davernis. Xolasa o'tkazib oladi, xohlasa davernis qilib beramiz. Nomeringiz, telefon? 99lik. 99lik 040 0284 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin akalar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, xo'p, Lacetti'da yili yangiroqidan, yangisidan i ozroqdan yurganidan so'ragan obunachilarimizga avtomat a? Avtomat. Avtomat 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mokri rangda. Xo'p, 90 ming yurgani? 90 ming. Zapaskalar tushmagan. Kilometr yurgan zapaskalari hattoki tushmayapti do'stlar. Mana oldilarini ko'rib ko'rasizlar. Nomerini chiqarmayin deyishdi. Xo'p, nomerini chiqarmaymiz. Gazi bormi buni? Yo'q, gaz tushmagan. Gaz tushmagan. 1.6 motor. ABS, kondisioner, hamma yo'q joyida. Kraskalari toza. Balonlarimiz holati. Tanirovkalar ruxsati bor, mejigar pultlari bor. Mejigar pult, tanirovka ruxsati bor, pulik. Sensorlari bor. Ha. Xo'p. Avtomat mashina. Puliklar tashab bo'lgan. Mezon, mezona shekilli bozordan. Qani? Zapaskalar tushmagan. Sumkami mashina? Polni sumka qilingan. Polni sumka? 100% sumka. Qani bitta orqasini ham olib ko'rsataylik buni. Necha pul deyapsiz buning narxini? 9800 ham bor. $9800 kami bor. Kelishtiramiz-a? Lekin.
Qanchaga bermayapsiz buni? Naqdga. 9300 ga bermayapman. 9300 ga hozirda bermayapsiz ha? Telefon nomeringizchi? 50lik. 50lik. 109 7594. 7594 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin akalar. Bozoringizni bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Nexia 3 ishqibozlariga 2020 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraska tozami? Toza, bir tomchi kraska yo'q, qurtarmagan mashinadan. Gap yo'q. Top toza ekan do'stlar, mexanikasidan. Yurgani 21000. 21000 km yurgan. Yurgani ham. Hech qancha yurmagan ekan, mashina ko'tarib qo'yilgan ekan. Bu metani bormi, benzindanmi? Benzin bu. Benzinda? Mashina deb. Benzinda. Metan qo'yilmagan, zapaska yerga tushmagan. Zapaskasi hatto tushmabdi. Mana do'stlar, salon holatlarimiz. Nexia ayollar. Bu nima? Yangi zamon. Metan qo'yilmagan, yangi. Bu yoqda mana. Zapaskalari tushmabdi. Tushmagan, tushmagan, ochilmagan. Bu nech pul deyapsiz aka, buning narxini? 9000 dan tushib berishadi. 9000 kami bor? Bu 9000 dan o'tib beradi. Variant bormi? Naqdmi? Bo'ladigan aytib beraman. 8.5 mingga beraman. 8.5 shtrikka ta'min. Bo'ladigan berib yuboraman. Bo'ladigan. Foydasi ham bor. Gap yo'q. Nomeringiz? Shu nomer. 90lik 507 9274 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. 21000 km yuribdi do'stlar. Hurmatli obunachilar, 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Xo'p, avtomatidan minaman degan obunachilarimizga, xo'p, Qo'qon mashina bozoridan chiroyli g'ilib ovsizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Metan bor. Bor. Oddiymi metani? Oddiydan. Yaxshi narxlar. Xo'p. Kraskalari tozami? Bir dona petnosi bor. Qayerda? Eshikdami? Eshikda petnosi bor. Orqada? Xo'p, qolgan joylari toza. Qani oldini bitta ochinchi. Qani? Xo'p, do'stlar mana. Motor holatlari shunday. ABS konsonellari joyida. Motor adovlar joyida ekan. Qancha yurgandingiz buni? 95.5 ming yurgan. Deflektor, monitor, xo'p. Mejigar bor. Bor. Nimalari? To'rtta yumshoq balonlar qo'yilgan. To'rtta yumshoq balon qo'yib qo'yilibdi. Metani 80 talaymi buni? Aha. Zapaska dam kirat 80. Nimalaydigan bor? To'rtta. Nechta bo'lyapsiz buni? 9800 kami bor. Variant yo'llarichi? Barter bor. Barter yo'llari bor. I qanchaga bermayapsiz buni? 94 ga berilmadi. 9400 ga bermayapsiz. 2020 yil? 20. Bir dona mana shu eshikda, mana bitta. Shu yerda? Ha, ustini o'zida eshik ham yechilmagan. Xo'p. Telefon nomeringiz? 90lik. 631. 631. 7711. 7711 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Nexia 3 ishqibozlariga Qo'qon mashina bozoridan Nexia 3 imiz 17 dizmi aka? 20. A, 20 yili? 20-chi yil. Kraskalari bormi? Toza deb aytib o'tishyapti kraskalarini. 4-chi pakalini. Xo'p, gazlari ham bor. Konditsioner, ABS. Xo'p, archa balon. Salonga keladigan bo'lsak, pulik. Xo'p, mexanika mashina, salon holatlarimiz. Yurgani qancha aka? 100 ming yurgan. Metallari bor 4-chi pakalini. Zapaskalari. Nechta pul deyapsiz aka buning narxini? 808 zapaski. 808 kami bor. Bor. Kelishtiramiz. Variant yo'llarichi? Yo'q. Naqdmi faqat? A, baho berish bermaganingizchi qancha bo'lyapti? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Chiqsin.
Telefon numarangiz? Yo'q aka, nomer beraveray. 91lik. 91lik. 742. 742. O 30-22 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersan aka. Sog' bo'linglar. Aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar. Nexia 3 ishqibozlari. Mustangus YouTube'dan aka. Nexia 3 ishqibozlariga avtomatim bu? Ha, bundan o'zi. Xo'p, necha yil? 19 bo'ldi. 19 avtomat. Qancha yurgan? 149 ming yurgan. Polina tashab bo'lgan, millionim qilib bo'lgan 149 ming. Tozami kiraski? Kiraski, ikkita kichkina petnosi bor. Petno bor ikkita, kichkina deb aytib o'tishyapti. Xo'p, metan bor. Mashinaning holati. Bu narx qancha? 9 ming. 9 ming kami bor. Variant yo'llarichi. Kelishamiz, gaplashamiz. Kelishamiz-a? Xo'p, bank orqali ham kelishamiz. Buni qanchaga bermadik? Buni endi sekin so'rashyapti. Aloqaga chiqsin. Nomeringiz? 99-lik. 302. 302. 1444. 1444 raqamlariga aloqaga chiqasiz. Bunisi ham bor-a? Bittasi nomerga shu ham bor. Mexanikasi necha yil buni? Bu 20. 20-chi yil. Kraskasi? Toza. Toza kiraska, metani bormi? Metani bor. Metanlari bor. Nechi bil deyapsiz aka buni? Buni 8800 deyapsiz. 8800. Xo'p, mexaniki. Polik tashab bo'lgan. Mashinani holati mana. Oldidan ko'rinishlari. Buni ham asi variantga kelisha olamiz a? Generalni davernizchi? Beramiz-a? Bu generalni beraveramiz. Beraveramiz-a bunga. Nomerni qaysini qo'yib qo'yaylik bunisi? 99-lik. 14 44 44 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Lamb tanishdan 3 ta mashina bor ekan.